Поворотный chapga yoqib boshlanadi. Stopga to'xtaymiz. Startdan o'tgandan keyin o'chirish kerak поворотник ni, Ahmarab. O, ajoyib. 1, 2, 3 sanaysiz, 3 sekund yuramiz, keyin to'xtaymiz sekin. Stop chiziqqa ham yaqin borish shart emas. Ana, сцепление ni keltirib oling. Ketdik. Gaz. Voy, barakalla, otangizga rahmat. Mana shu qiz estakadan bajarayotgan. Shunaqa gaplar. Pulinglarga emas, biliminglarga ishoninglar. Xudo xohlasa, права olasizlar. E'tiboringiz uchun rahmat. Joninglar sog' bo'lsin. Yana nima desam ekan? Подписка bosmasdan tomosha qilayotganlar ham ko'p ekan. Layk ham bosmayapsizlar. Просто просмотр bo'lib qolmasdan layk bosib qo'yaveringlar. Juda pul to'lamaysizlar u layk bosishga. Shuncha Tekin. mehnat uchun. Shunchaki mehnatimizni qadrlab, bir hurmat yuzasidan. Rahmat e'tiboringiz uchun. Joningiz sog' bo'lsin. O'sha gap, o'zinglarni biliminglarga ishoninglar, pulinglarga emas. Inshaalloh, hammasi yaxshi bo'ladi. Rahmat, sog' bo'linglar.